16 mingga o'tdi. Bugungi plan 100 000. 100 000? Hı. Ana Ibrohim Pishakka boraylik, puli ko'p kunda. Ketdik. Boramizmi? Ha, aytamiz. Ramazon aytib keldi eshigingizga. Qachon keldi ekan ha bular? Pul bermadi-ku. Давай yana taqillat. Давай, taqillat. Ketmaymikan ha yo'q bular? Ma qilasanlarki bachani, ma. Ha, Ramazon aytib keldik eshigingizga. Xudoyim o'g'il bersin beshigingizga. Oq tanga, ko'k tanga, chiqara qoling joyanga. Bo'ldi, pul beraymi? Ha. Pul. Ha, mana. Sir yo'q, mayli, pul sir yo'q. Taktikani o'zgartiramiz. Negina? Sen aytasan. Ket degandan keyin. Ramazon aytib keldim eshigingizga. Xudoyim farzand bersin beshigingizga. Bo'ldi. 100 000. Eshigingizga. Xudoyim o'g'il bersin. Hozir bacham, hozir. Hozir pul beradi, точно. Bacham, mana bo'lsang, mana buncha katta. Mana. O'zimiz o'sak. Bo'yni orqasida lattapda, bo'yni egalarni ko'tkatda. Ha?